Demak, 5 G sinf o'quvchisi Yusupboyev Husniddinning yasab qo'ygan ventilyator. Qani, aylantirib ko'rsat, anakay. Tokka tiqib qo'yibdi, зарядчик orqali ishlaydi. Orqasida elektr, kichkina elektr dvigateli bor. Bu to'g'ridan to'g'ri elektr manbasidan tok olib ishlab turibdi. To'xtat, qanakay, bir ko'rsin hamma. Anakay, qo'ldan, hammasi oddiy karton qog'ozdan yasalgan, kleylab, o'lchab o'lchab qirqib olgan. O'lchamlarni o'tgan darsda men o'rgatib, tushuntirib yubordim. O'quvchilardan bir tushirib, 5 G sinf o'quvchilari hammasi vazifalarni ishlab, bajarib o'tiribdi. Bular ham boshqa ishlarni qiladi. Demak, hozir chizmasini chizib o'tiribdi. Demak, endi qayiqcha yasashda chizmasini chizyaptilar bular, to'g'rimi? Doniyor hozir chizib ham ko'rsatib berdi. Keyingi darsga yasab ham keladi Dastan buni, to'g'rimi? Dastan, to'g'rimi? Ay, yaxshi. Hammani ko'rsat, hamma ko'rsin. Keyin buni ota-onalar kanaliga tashlaymiz. Ota-onalaringizga aytsangizlar, birga ochib ko'rasizlar. Mana. Hammani ko'rib qoldingmi? Hozir o'zingdan tushirib.